kasallanış ko'rsatkichi bo'yicha Amerika Qo'shma Shtatlari eng birinchi o'rinda ketyapti. Hozirgi daqiqalarga kelib, ushbu davlatda koronavirus kasalligi bilan ro'yxatga olingan bemorlarning soni 400 mingdan ortdi. Yevropaning ko'pgina davlatlari, Ispaniya, Italiya, Germaniya, Fransiya davlati, Buyuk Britaniya davlatida, Eron davlatida vaziyat murakkabligicha saqlanib turibdi. Rossiya Federatsiyasida ayni daqiqalarga kelib 7497 holatda kasallik qayd etilgan bo'lsa, Qozog'iston Respublikasida 702 holatda, Qirg'iziston Respublikasida 270 holatda koronavirus kasalligi ro'yxatga olingan. Hurmatli yurtdoshlar, O'zbekiston Respublikasida ayni daqiqalarga kelib koronavirus bilan kasallanish ko'rsatkichi o'zgarishsiz qoldi. Va ushbu kasallik bilan chalingan shaxslarning umumiy soni 534 nafarni tashkil etmoqda. Virusologiya ilmiy tekshirish instituti rahbariyatidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, ayni daqiqalarda mazkur institut klinikasida davolanayotgan 98 nafar bemorning 25 nafarida pnevmoniya klinik belgilari kuzatilyapti. 7 nafar bemorning ahvoli og'ir deb baholanmoqda. Epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti rahbariyatini taqdim etgan ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda mazkur institutda davolanayotgan 79 nafar bemorning 3 nafarini ahvoli o'rta og'irlikda deb baholanmoqda. Hurmatli yurtdoshlar, xabaringiz bo'lgan bo'lsa kerak. Epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti klinikasiga o'ta og'ir ahvolda yotqizilgan bemorimiz hayotdan ko'z yumdi. Demak, kasallikni bee'tibor qoldirish, uyda qolib ketish, kasallik haqida hech kimga ma'lum qilmaslik, o'zini o'zi davolashga urinish shunday salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkinligini biz bir necha marotaba aytdik. Hatto aynan mana shu bemor o'ziga bee'tibor bo'lib, atrofdagilarni xavf ostida qoldirgani haqida ham gapirganmiz. Har birimizdan xulosa qilish talab etiladi. Kasallikni yashirish, kasallikka chalinganlar bilan muloqotda bo'lganlarni yashirish, tana haroratini ko'tarilgani va boshqa koronavirusga xos klinik belgilarni namoyon bo'lganligi haqida hech kimga aytmaslik, o'z boshimcha davolanishga urinish qanday oqibatlarga olib kelishi mumkinligini bir necha marotaba qaytardik. Ming afsuski, yana bu holat har birimiz uchun saboq bo'lishi kerak bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, karantin tadbirlari davom etyapti. Uyda qoling. Oilangizni musibatga oshno qilmang. Oilangizni tinchligini xohlasangiz, ular orasida kasallikka chalinganlar ro'yxatga olinmasligini xohlasangiz, qolaversa tezroq respublikada epidemik vaziyat barqarorlashuvini kutayotgan bo'lsangiz, xohlayotgan bo'lsangiz, uyda qoling va berilgan tavsiyalarga to'liq amal qiling. Ma'lum qilinganidek, bugun soat 15:30 holatiga mamlakatimizda COVID-19 kasalligiga chalingan bemorlar soni 534 nafarni tashkil etmoqda. Ularning 207 nafari Toshkent shahrida, 84 nafar Buxoro viloyatida, 71 nafari Farg'ona viloyatida, Andijonda 77 nafar, Namanganda 51 nafar, Xorazmda 18 nafar, Qoraqalpog'iston Respublikasida 16 nafarni, Qashqadaryoda 6 nafar bemor, Navoiy viloyatida 2, Samarqand va Jizzax viloyatlarida 1 nafardan davolanmoqda.